Murod. Bu oddiy maktab o'quvchisi. Tushing, maktabga kech qolamiz. Uloq. Bo'ladi. Bu esa 110-maktabning ayrim o'quvchilari. Maktabda? Kiyevda ketdim. Va, siz Cadillac'da ketdingmi? Yo, u односторонний yo'l-ku, to'sib qo'yyapti bu yoqni. Hop, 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 hop. Bolalar mani kiradigan institutim tayin. Ishlaydigan joyim ham gaplashilgan. Nima maktabga kelyapman bilmayman. San mayli. Ha. Mana buni adasichi. U ham kelyapti. Adam. Yo'q, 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 adi, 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 gapirma. Yo'q, yo'q, yo'q. Yur, yur, yur. Ovqatlanamiz ham? Puling bormi? Bola darsga kiraydi. Ada, Nargiz adasini ishdan bo'shatib yuborasizmi deyman. Tanaffusda gapirsa meni qiyshayapti menga. Xo'p. Darsga kiraydi bola. Ustoz, hozir kirib turavering, hozir kiramiz dediku sizga. Bo'g'lama, bo'g'lama qilib turing. Kech qolmaysizlar. Aykisi yo'q. Yo'q. Bular buvim tarafda yashashadi. 295-mi maktabi bolalari. Yaxshi. Bularni maktabidachi birinchi paxan urishib aniqlashar ekan. Oy, bu hali bor bunaqa maktablar. Ha, bizani maktabdagi birinchi paxan mana. Chunki buni adasi Adam. Yo'q, adang ishni bitdi. Adang ishni bitdi. Adang ishni. Yo'q, yo'q, nima gap? Bor. Ovqatlanamizmi?